Yana bir bora barchaga assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Sizlarni ikkinchi kanalimda, Shahrixon bozorim kanalimda ko'rib turganimdan xursandman. Akalar, qaranglar, Cobalt ichqovozlariga tomonda 22 bor ekan, 2020 bor ekan, bu tomonda 2024 bor ekan. Mana shularni hop olib qo'yamiz, xudo xohlasa. Bugun 30-iyul, xudo xohlasa, haftani kuniga payshanba, Namangan Norin moshina bozoridamiz. Bittadan like bosib qo'ysalaring bo'ldi. Qarang aka, 2020 dan boshladim. Sababi aka, mana shunaqa 20 so'raganlar ko'p. Balonlarni ham ukam yangi qo'yib qo'ydik deyapti. Заводской diskalarda turibdi, краска si toza. Avtomobilda 4-поколение metan, ABS, konditsionerlariga to'g'ri bor и motor защита ham qo'yilgan. Mana aka, holatini ko'rishingiz mumkin. Yo, bunga генеральный chiqadimi? Ген доверенность chiqadimi? Yo'q. Оформление gami? Qarang aka, salonni qarang. Xo'p, avtomobil 129 ming yurgan, 2020, avtomat коробка, monitor qo'yilgan, видеорегистратор, антирадар larni ukam shuni qo'shib beramiz deyishyapti, xudo xohlasa. Aka, антирадар bonusmi? Bonus. 3D polilar tashalibdi va mana ortidan ko'rinishi. Ana aka, 40 gradus issiqdamiz. Kanaliga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar akalar. Багажник ustida spoiler bor. Xo'p, va temir metan gazi va mana aka, qozonlarning holati. Hop, запаска si, diskasi bilan. 2020 ekan, Hoji tog'a. Краска si toza. Hop, yurgani 100 129. 129 ming yurgan, оформление ga. Narxini nechi pul deyapsiz? Narxi bozorda 9,5, 9400 aytyapmiz. Bozorda 9,5 ming so'rayapsiz. Xo'p. Obunachilarga 9100, sunnatini o'zini o'tib Agar bizga kanaldan murojaat qiladigan bo'lsangiz, 9100 dan ozgina o'tib beradilar. Ozgina o'tib beramiz. Faqat naqdmi? Naqd. Naqd pulga. Telefon nomer 90lik 90lik 214 214 15 00. 15 00. Aka, balon ham qo'yay demaysiz. Yangi balonlarga to'g'ri qo'yib qo'ygan. Lekin o'tkazdirib olishga berilar ekan. Qolgan ma'lumotni o'zidan oling, bizga like bosib qo'ying. Aka, bozoringizni bersin. Biz дальше davom etaveramiz. Tushmaydi faqat. Gap so'z yo'q. Xo'p, davom etaveramiz, hurmatli vatandoshlar. Navbatdagi Cobalt, 2022-yil, краска si toza. Toza, Hop. 39 ming yurgan. 39 ming пробег, to'rtta yumshoq balon. Yangi gazlar o'zlari qo'yib qo'ymaymi? Propanda ham ukam o'zimiz qo'ydik deydi. Haqiqatdan qarang, yangi holatda. Xo'p, bu tarafda ABS, konditsioner, motor защита lari bor, xudo xohlasa akalar. Xo'p, Monitor, anaqa видеорегистратор. Ohoy, qarang aka. Yangi propan, yangi balon. Xo'p, 2022, 39 ming пробег. Undan tashqari, bu qarang aka, обшивка lar tiniqligini, матовый holatda turibdi boru. Sony magnitofon qo'yilibdi, yangi видеорегистратор, magnitofon, bunaqa mikrofonlari bilan. Yangi чехол, резинка tashalgan. Nexia orqasi ochiladi. Mana aka, 22 so'raganlar bo'lsa, kam yurgan, tozasidan. Mana tiniq ekan. Запаска larimiz полный. Va mana qozonlarning holati. Ana endi aka, buni cho'zib yuribmiz. Asosiysi narx qiziq. Документ qanaqa bo'ladi? Документ biz bilan bo'ladi, оформить. И ana, ген chiqmaydimi? Yo'q, ген chiqmaydi. Xo'p, narxini nechi pul so'rayapsiz? 17 ming, kelishadigan joyi bor. 10 500 dollar, kelishadigan joyi bor. 2022, краска si toza, yangi propan, yangi balon, чехол, ha aka. Tayyor. Anavi magnitofon nimalar ham qo'yilgan, Видеорегистратор. видеорегистратор qo'yilgan, lekin оформление ga. Narxi 10 500, kelishamiz. Telefon nomer 93lik 93lik 561 561 33 33 35. 35 raqamlariga murojaat qiling. Qolgan ma'lumotni o'zidan oling. Aka, lekin mashina tana ekan. 39 ming yuribdi. Rahmat, bozoringiz bersin. Xo'p, biz дальше davom etamiz. Ana endi qarang aka. Navbatdagi Cobalt ko'ring. Ukam, mana shu 22 ozroq qo'shsam 24 deb beraman deb. 2024, navbatdagi Cobalt, краска si Top toza. краска lari ham yo'q. toza. Документ ga доверенность генеральный beraveramizmi? Bo'laveradi. Генеральный ham, avtomobildan. Borizga shukur. Avtomobil benzinda, ABS tormozi, konditsioner, motor защита lariga to'g'ri hamma yo'g'i bor. Xo'p, ген доверенность berilaveradi. 2024. Заводской original diskasida, to'rtta charmxo'y yumshoq baloni. Xo'p, va 55 500 пробег. Bo'ldi aka. Mana salonlarning holatini qarang. Oho, yashang. Salonga ish qilmas ekanda, ha? Mana evakor полик, yangi чехол. Video registrator aka, barlarga do'r qo'yilgan, arqa kapot knopkalari ham bor. Yashang. Краска toza. 2024, 55 ming yurgan. Orqa kameralariga do'r ishlaydi ukam deyapti. Запаска lar ishlanmagan, hech nima qo'yilmagan. Ana endi aka, narxi qiziq. Narxini necha pul deysiz? Qani, bitta qiziqtiring endi, aka. 11 200 dan aytayotganmiz, sizdan kelisha olmasa 10 800. Bozorda 11 200 deb turibmiz. Ukam agar sizni kanalingizdan real internetdan olaman deb kelsa, 10 800 ga baraka. Endi aka, balkim sizga o'tib beradi, lekin ukam beradiganim shu deyapti. Faqat naqdmi? Naqd. Naqdga. Bir ikki ming yetmasa kelishamiz. 1000 dollar, 2000 dollar yetmay qolsa kelishamiz. Telefon nomeri? 99lik 99lik 600 600 66 66 63. 63. Ushbu nomerga telefon qilib, qolgan ma'lumotni o'zidan oling, bizga layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying, aka, chunki siz obuna bo'lmasdan ko'ryapsiz. Biz davom etaveramiz. Cobalt ishqibozlariga Namangan Norin moshina bozoridan davom etaveramiz, hurmatli vatandoshlar. Mana holatini ko'rishingiz mumkin. Ukam, поколение metan gazlarga to'g'ri qo'yilgan, 50 ming пробег da, 2023 yil, toza aka. Qarang aka, bu tomonda ABS, konditsioner, motor защита lari bor variantidan. Dokument qanaqa bo'ladi? Оформление. Сразу. Iloji boricha o'tkazib olgan akalar. Заводской diska, заводской balon. 2023, hop, aytilgandek 50 ming пробег. Salon laminatsiya и солнцезащита ham bo'lgan. Солнцезащита lari bor, avtomat va mana торпедка sini holati. Hop. Yaxshi. Hop, va mana aka, ortidan ko'rinishi. 50 ming пробег, 2023, краска toza. Iloji boricha o'tkazdirib olishga deyapti. Hop, ana endi aka, buni narxi qiziq. Necha pul so'rayapsiz o'zi? Narxi 11 200 ga o'tib beramiz. 11 200 dollardan kamni qilib beriladi. Faqat naqdmi? Ozmoz kelishamiz. Ozroq yetmasa kelishamiz. Barter imkoniyati. Barterlarga do'r bor. Aka, bozor narxi bermadimi? Sir bo'lmasa. Bir 1000 yarim odam olib minib yuborsin. Naqd. O'tkazib Yarim olish kerak qilish, ekan. 10,5. 10 500 ga to'g'ri bermadingiz. Bermaysizmi? Ozmoz qo'shilsa beramiz. Xo'p, telefon nomer? 95lik 95lik 077 077 22 33. 22 33 raqamiga murojaat qilib, qolgan ma'lumotni o'zidan oling. Albatta bizga layk bosib qo'yasizlar. Akalar, 30 iyul, xudo xohlasa, Namangan Norin moshina bozorida iyul oyini oxirgi moshina bozori bo'lyapti. Xo'p, bunisi nechi? 24. Bu 24. 9 ming yurgan. Buni nechi pul deyapsiz? Buni 11,5 mingga o'tib beraman. 9 ming yurgan, 2024, to'rtta Kumho корейский yumshoq balonlarga qo'yilgan. Чехол, laminatsiya. Чехол, laminatsiya bo'lgan, lekin benzin. Benzin. Dokumenti? Dokument оформление. Оформление ga. Narxini nechi pul dedingiz? 11,5 ming, ozmoz o'tib beraman. 11 500 dollardan o'tib beradi. Ma'qul ko'rsangiz aka, mana xohlasangiz bunisini oling. Xohlasangiz 11 200 deyapti, narigi 23. Yo'q ukam, ularing baland bizga desangiz, 2019mi? Mana aka. Navbatdagi Cobalt 2019, 95 ming пробег. Avtomatmi bu? 4-paytda avtomat. Краска si toza. Dokumentichi? Любой dokument chiqadi. Bor ekansiz aka, mana. Ген доверенность beriladi. Заводской diskada to'rtta yumshoq balon, avtomobilda ABS, konditsioner bor, lekin mashina benzinda haydalgan. Gaz o'nnamagan. Xo'p, oldiga солнцезащитный лобовой qo'yilibdi. Quyoshdan himoya qiladigan va 95 ming пробег da. Mana aka. Avtomat, salonlarning holati. Mana aka. Сиденья lar ham yaxshi holat turibdi va ko'p polilarga to'g'ri tashalgan va mana ortidan ko'rinishi. Istagan hujjatingiz bo'ladi deyapti aka, генеральный доверенность berilaveradi. 95 ming yurgan, 2019. Aka, narxini nechi pul deyapsiz? 9,5 mingga o'tib beraman. Narxini 9500 dollardan kamini qilib beriladi. Faqat naqdgami? Kelishamiz. Naqd yoki kelishamiz. Barterchi. Bor, bor. Barterga ham kelishsak bo'ladi. Telefon nomeri? 95lik 95lik 077 077 22 33. 22 33. Narigi 19 bundan qimmatmi, bir xilmi? Arzonroq. Uni qanaqa holati? Bu 160 ming yurgan. Kapotda bitta eshigida краска si bor, yuzaki. Kapotda va bitta Ne, orqa tomon eshigida. Benzin bak крыло eshik boru, Ha. o'shanda yuzak краска si bor ekan, qolgan joyi toza deyapti. 160 ming пробег, bu ham benzinda. Yaxshi. Xo'p. Buni nechi pul deyapsiz? To'rtta yumshoq baloni bor. 8500 dollardan o'tib beriladi. 15 puli. Ha? Bugun bitta 18 ham 86 ga sotildi oddiy. Shunday. Ha, bitta 14 съёмка qildim. 8000 dollardan kamini qilib beraman deyapti. Aka, 19 8000 qancha dedingiz? 500. 8500 dollar kami bor. Kami bor. Hop, 160 ming yurgan. Telefon nomer 95 95 li 077 077 22 33. 22 33 raqamlariga murojaat qilib, qolgan ma'lumotlar akamiz o'zida oling, bizga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz bo'ldi.